Bu omonat haqida men gapirmasam bo'lmaydi. Juda ham ko'p diniy idoraga kelyapti. Qarz olib bermaslik omonatiga xiyonat. Rostdan ham shunaqa ko'payib ketdi, idorada kelaveradi. Falonchida qarzing bor, bermayapti. Hozir endi qarang, janozalarda to'polon bo'lishib boshlayapti. Qarzini bersin, janoza o'qimaysan deb. Janoza o'qib qo'ygan domlarni bezovta qilish bo'lyapti kelib. Nima siz janozasini o'qidingiz? Aslida janozada o'qish kerak aslida. O'zi aslida bir narsani o'rni kelganda aytdi, farzand ado qilaman degani meni yonimdan ado qilaman degani emas, o'sha odamni qoldirgan mablag'idan ado qilish kerak. Uni gardanida yo'q, unda yo'q bo'lsa nima qiladi? Lekin farzandlar o'sha otasi uchun xizmat qilib beraman deyotgan bo'lsa, ming rahmat. Yoki akasi yoki anishi. Ammo lekin shunaqa ko'payib ketdi. Nima uchun qarz olib, keyin qarz bermaslik ko'payib ketdi? Men bir hadisni sizlarga aytib beray. O'zimiz xulosa qilamiz. Imom Buxoriyda keladi. Kim bir odamdan qarz olayotganda niyat qilsaki, men shu qarzimni olyapman, Alloh yordam bersa shu qarzimni uzaman desa, Alloh o'sha odamni qarzini uzishga muvaffaq qilib qo'yadi. Qarzini uzishlikka qodir qilib qo'yadi. Kim birovdan qarz olayotganda men buni qarzini bermayman deyotgan bo'lsa, Alloh o'sha qarzini rostdan bera olmaydigan holatga tushirib qo'yadi. Olayotganda niyatini to'g'ri qilish kerak-da. Birovdan qarzini olib bermayman degan niyatda turgan bo'lsa, Alloh uni hayotini shunaqa qilib qo'yar ekanki, o'zi xohlasa ham bera olmaydigan tubanlikka tushirib qo'yar ekan. Shuning uchun eng birinchi niyat qilish kerak. Niyatda qarz olayotganda uzaman deyish kerak. To'g'risini aytadigan bo'lsam, qarz berishdan hamma qo'rqib qoldi. Qarz so'rasa bahona qiladi. Yolg'on paydo qilishga majbur bo'ladi. Yo'q pulim deydi. Iloji yo'q deydi. Qarz so'ragan odamdan qochadi. Nima uchun? Chunki mana shu xiyonat ko'payganida. Payg'ambarimiz alayhisalomning yana bir hadislari bor. Imom Abu Dovudda keladi. Inna a'zama zunubi indalloh deyaptilar Payg'ambarimiz alayhisalom. Allohning nazdida Alloh qaytargan eng katta kabira gunohlar, katta gunohlardan keyingi eng og'ir gunoh bir kishi zimmasidagi qarzini uzishga narsa qoldirmasdan vafot etishi va u Allohga shu holatda ro'para bo'lishi. Qarzi bor. O'sha qarzini ado qilishlik uchun bir narsa qoldirmasdan o'lib ketyapti, Allohning huzuriga ro'para bo'lyapti. Katta gunohlardan keyingi eng katta gunoh deyapti. O'limni o'ylagan odam birovning haqqidan qo'rqadi. Shuning uchun birovdan oldi berdi qilgan bo'lsak, uzaylik aslar. Qarz berishdan to'xtamang. Qarz bering. Bir musulmon muhtoj bo'lsa bering, o'rgataylik. Lekin o'sha odamlarga aytaylik, tushuntiraylik. Haligi bir latifadan bo'lmasin. Kelsa qarz so'rasa, qo'limni o'psiz beraman debdi. Qanaqa qarz so'rasa qo'lingizni o'pib turasizmi desa, keyin men uni olish uchun sana oyog'ingni o'paman-da debdi. Xuddi shunaqa bo'lmaslik kerak. Qarz bo'yicha qattiq turish kerak, o'rgatish kerak. Lekin qarz berishni to'xtatib qo'ymaslik kerak aslida. Bir odam sahroda ketayotsa, bitta odam yotib qopti, suvsizlikdan o'lay deb qopti. Bir odam otda kelib, bu nima ahvol deb tushib, haligiga yordam berib, suv ichirib, boshqa qilib, birodar yaxshimisiz? Ha, yaxshiman. O'ziga keltirib yuring, men otimga olib ketaman desa, meni olmasa mindirib qo'yasizmi deb haligini yaxshilik qilib minsa, otini olib qochib ketibdi, o'g'ri ekan. Haligi pastda yotgan odam, "Men to'xta" debdi. "Sendan iltimos" debdi. "Bu qilgan ishingni hech kimga aytmagin" debdi. Shunda haligi kelib, "Ha, senga nima farqi bor o'lib ketadigan odamga? Aytamanmi, aytmayman desa, men-ku o'lib ketaman. Lekin sen buni odamlarga aytsang, keyin cho'lda shunaqa bo'lib qo'yganga odamlar yordam bermay qo'yadi" deb. Qarang, qarzni xiyonat qilayotgan bo'lsa, boshqalarni qarz berishdan to'xtatyapti. Kimgadir yaxshilik qilishlikdan to'xtatishga sabab bo'lyapti. Shuning uchun omonat bu azizlar.